Qadrli teletomoshabinlar, tomoshabinlar, omonomon ko'rsatuv mana shunday ajoyib kayfiyatda davom etadi. Eslatib o'tamiz, bugun 10-yanvar, haftaning dushanbasi. Tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, mana shu sanada O'zbekiston xalq yozuvchisi Muso Toshmuhammad o'g'li Oybek, O'zbekiston xalq artisti Shirin Azizova, Rixsa Avazov hamda O'zbekiston xalq hofizi Olmas Saidjonov tavallud topgan ekan. Yo'q, juda yaxshi. Bizni tomosha qilayotganlar ichida ham bugun tavallud ayyomini nishonlamoqchi bo'lganlar, tayyor turganlar bo'lsa, ularni tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sher keldi, bugun yani. Seni kuning. Kuning sening bugun. Kuning bugun sening. Sening kuning bugun. Ana, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Barcha niyatlaringizga erishib yuring. Albatta, bunaqa original, noodatiy sher bo'lmagan bosqa. To'g'ri. Ish taqilyapti, menimcha qo'shnilar chiqdi yo'q, bunasi so'ragan. Yo'q, Bosxon, navbatdagi mehmonimiz tashrif buyurdi. Xo'sh-xo'sh, kim ekan u? Taklif qiling unda, kutib turmang. Taklif qiling. Kutib oling iste'dodli, latofatli, go'zal aktrisamiz Aysenamxon Yusupova. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ay, sen ham yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Charchamayapsizmi? Sizni taklif qilgan uchun Abroxo'jaga alohida rahmat. Rahmat sizga. Menimcha bilsangiz kerak, ay sen bilan 4 yil institutda birgalikda o'qiganmiz, hozir yana 2 yil yana o'qiyapmiz magistraturada. Ana bu qizni juda ham yaxshi taniyman. Sizga Xudo sabr bersin, ilohim. Aniga. Endi 1.5 soat dastur olib borish o'zi bir katta bir anaqa kerak-da, bir kuch kerak. Kuch kerak. Endi darsda o'tirish ham 7 yilni tasavvur qilib, sochlarim oqarib ketdi, bosqon. Abroxo'ja sabr qilyapti, Aysenam ham sabr qiladi. O'y zamonmisiz, charchamayapsizmi, kayfiyatingiz yaxshimi, ko'rinishingizni ko'rsayman, juda ham go'zalsiz har doimgidek. O'zi Aysenamxonmi, Oysanamxonmi, qaysi biri? O'zbekchada Oysanamxon. Lekin ko'pchilik qiynalishadi, Aysanam deyishga. Ana bosqon. Aysenam. Juda yaxshi bilaman chunki Aysenam Qoraqalpoq yurtining erkatoy qizi. To'g'rimi? Shu haqida o'zingiz ayting, qayerda tug'ilgansiz? Ko'pchilik Qoraqalpog'istonlik ekanligini Aysenamni bilmaydi-da. Ko'pchilik xabari yo'q. Nukusdanman, Nukus shahridan. Ismim Aysenam. O'zlarda boshqacha. Familiya? Yusupova. Yusupova. A, Yusupov. Yo, menga taalluqli emas. O'zi aytdim shu bir. Mayli. Yo, taalluqli emas. Faqat do'st. Hamkasb. Yosh aktrisalardan biriman. Ay, senam, boshqacharoq savol. Tish shifokoridan qo'rqasizmi? Juda. O'zi borganmisiz? Borganman. Ko'p emas. Kichkinaligimda borishga. Aha, katta bo'lganingizdan keyin. Aql tish chiqdimi? Ha, yaxshi ham eslatdingiz, ha? O'tgan yili borgan, o'tgan yili borganman. Ha. Yomon og'rigan. Aql tishidan, ha? Juda. Oldib tashlaganmi-ki? Demak, aql chiqdi. Aql kirib ketdi. Aql chiqdi, ketdi. Sizga kichkina aql tishi. Aql tishib oldirib tashladim. Ha, o'zi sezilar. Og'ri yomon deyman. Og'ri yomon, uni aqllilar biladi faqat, bosqon. Menga ham chiqqan, lekin og'rig'i unchalik yomon bo'lmagan. Og'rimagan, og'rimagani va aql kirmagani. Lekin aql chiq aql tishi chiqqandan keyin uylanganman. Aql kirgan, shuning uchun darhol. Yaxshi, yangi yil qalay kutib oldingiz? Oila davrasida kutdingizmi o'zi? Nukusda, ya'ni Ali Toshkentdami? Oila davrasida. O'zingiz nima pishirdingiz o'zi? Shuni ayting, shuni ayting. Yishdan tashqari. Yishdan. Yo, men o'zim tayyorlayman hamma narsani. Boshqalar ishonmayman-da ishlarini. Oo. Aynan shu ovqatlar, salatlar masalasini. Oshxonani juda bir palapartib chiqib tashlayman. Ovqat qilganimda keyin yig'ishtirib olaman. Hamma narsani yoyib, uni gashti boshqacha, to'g'rimi? Xuddi oshxonaga kirgan insondek gapirmang, umuman kirmaysiz. Nima deyapsiz? Sizni yoningizda buchi u erkalanyapti. O'zim baqiryapti. Mana Aysenam juda ko'p seriallarda, filmlarda suratga tushgansiz. Lekin ko'p insonlar, ko'p teletomoshabinlar sizni o'sha Hilol Nasimovning Meros filmi orqali kashf qildi. Yangitdan kashf qildi desak adashmagan bo'lamiz. Keling mana shu film haqida gaplashamiz. Men kinodagi birinchi ustozim bu Hilol Nasimov bo'ladilar. Chunki birinchi rolim, debyutim ularda bo'lgan. 2018-yil Hayot filmida.
Tasodifan bo'lgan, lekin bu 2-kurs paytimmi? Yo'q, ha, 2-kurs paytimda. O'sha sessiyalar boshlangan, imtihonlar avjida. O'sha payt Hilol aka kasting o'tkazish uchun kelganlar institutga. Men bir ahvolda koridorda turganimda o'zim mazam yo'q edi o'sha payt. Qizim o'zlari yonlarimga kelib, qizim siz qaysi bo'limda o'qiysiz deb men bilan gaplashib kelar, shunaqa kasting qo'yaman film uchun. Keling deyishganlardan keyin men ertasi kuni borib kasting topshirganman, lekin juda ko'p qizlar bo'lishgan o'tdi. Men kastingdan o'tganman, o'sha birinchi film ularda bo'lgan. Keyin mana 2020 da meros olindi. Yana Hilol aka o'zlari taklif qildilar. Kastingsiz. Kastingsiz, ya'ni siz faqatgina o'sha rolni sizga taqdim qildilar. Demak, ishonchni qaysi bir ma'noda oqlagansiz, ularning shartlariga balki talablarga javob bergansiz, yana kastingsiz bu ikkinchi filmni taklif qilgan xabarimiz bor. 2021 yilning dekabr oyida Qozog'iston Respublikasi O'zbek kino kunlarida ishtirok etdingiz, adashmasak u yerda ham Meros filmi namoyish etildi. Borib keldik, u yerda Meros filmini premyera qildik. O'zi film o'zbek millati va qozoq millati haqidagi film. U yerda men o'sha qozoq millatiga millatini Oygul qizini ijro qildim. Yaxshi qabul qilishdi. Endi u yerda qozoq tilida gapirganman. 2 soatlik film bo'lsa, zal to'la. To'la hech kim chiqib ketmadi. Mubtalo bo'lib qolishdi demoqchisiz. Sizga filmga. Filmga. Birinchi filmga kelgan aktrisa aktyorligi albatta. Juda ham yaxshi. Har bir aktrisa o'sha aktrisalik faoliyatini boshlagandan keyin niyat qiladi-da. Menimcha shunday bo'ladi. Qizil yo'lakchadan yursam, fotograflar, jurnalistlar, yulduzlar atrofida hamma muxlislar qarsak chalsa va mana shu voqeani, mana shunaqa hodisani siz bir necha bor hayotingizda o'tkazdingiz. Qizil yo'lakchadan yurgansiz. Keling, ilk marotaba mana shu voqeani eslaymiz. Qanaqa taassurotlar, qanaqa hissiyotlar o'tgan sizni qalbingizda? Balki yig'lab yuborgandirsiz. Hayajon bo'lgandir. Sal yosh chiqdi, lekin juda hayajon bosdi. Yig'lagandan battar bo'ldi. Juda ham. Bu o'zimizdagi kinofestivalda bo'ldi, Toshkent xalqaro kinofestivalida. O'tda men ustozlar, katta teatr ustozlar, kino ustozlari bilan birgalikda o'tib ketdik yo'lakchadan. Keling, bitta yurib beray. Mana deylik, mana qizil yo'lakcha. Pozium. Mana boshqa. Mana pozium etgancha. Teletomoshabinlar. Fotoaparatni oling, fotograflar. Men jurnalist. Bo'ldi gap-so'zlar. Keling, tasavvur. Biz sizga yordam beramiz. Trans-trans keling. Sig'uni barish o'tdi. Seni marhamat. Bilmadim, o'xsharmikan? Pozium de, ya'ni qizil yo'lakchasi. Qizil yo'lakdan olib chiqing, Bosxon. Mana o'zi, undan kam joy yo'q. Hozir sozandalar tayyor turishsin. Navbatdagi yulduzimiz mahoratli, umidli, iste'dodli kinoaktrisa Aysenem Yusupova, marhamat. Muxlislar mana shunaqa dastxat, dastxat. Qo'lingizni mundoq qiling. Qanaqa holatlar bo'ldi? To'g'ri kirib keldim, mana kirib keldim, mana sizning joyingizga o'tirdim, marhamat. To'g'ri keldim-da. Endi bu holat yana bir eslash juda hayajonli. Bitta bo'ladi, deyapti. Bitta bo'lsa zo'r. Bitta bo'lsa zo'r bo'lsin. Undan keyin ham bo'ladimi bu keyingisi? Yo, ya'ni hissiyot bitta bo'ladi-da. O'sha jarayonda yana qaytib bo'la olmaydi demoqchi. Baribir birinchisi eng esda qolarli bo'lgan, to'g'rimi? Hayajonli, esda qolarli. O'tib olgandan keyin chuqur nafas olam. Joyingizga o'tiringiz. Bo'ldi. Juda ko'p aktyorlar bilan birgalikda partnyor sifatida ishlagansiz, to'g'rimi? Ular Shahzod Sultonov, Shohrux Hamdamov, Fotih Nasimov. Qaysi aktyor bilan ishlash osonroq va quvnoqroq? Qaysi bilan birgalikda baribir osonroq va zavqliroq? Hazil-huzul yoki bir-biringizni tushunish? Hammasi o'ziga yarasha yaxshi. Hech bir partnyorlarim bilan qiynalmayman. Hali bo'lmadi. Qaysi qaysarroq? Shuni so'raylik-a. Qaysi qaysarroq o'zingizga o'xshab, ya'ni? Siz yaxshi. Yo'q, hozir men bu nazar tutganim Olifta serialini nazar tutdim. Ya'ni YouTube tarmog'i uchun ishlangan ijtimoiy tarmoqlardagi Olifta xon serialida Erkak Toy bir Olifta qizi rolini ijro etdi-ku, shunga etdim. O'ziga o'xshagan Qaysar deb. Qaysar, Erkak Toy. Shaharning qizi. O'zidan o'zi
qishloqqa borib qoldi. Qishloqqa borib o'sha muhitni his qilish kerak, o'sha muhitda yashash kerak. O'sha jarayonlar qanaqa bo'ldi o'zi? Mana shundan gapiringchi, qiziqarli voqealar juda ham ko'p bo'lgan bo'lsa kerak-a. Oliftaxonga keladigan bo'lsak, komediya janri. Aha. Birinchi marta komediya ijro qildim. Bu obraz, ya'ni bu rol sizni o'zi hayotingizga ham yaqinroqmi? Yo'q. Obraz umuman aloqasi yo'q. Yaqinroq tarafi injiqligi bo'lmasa, boshqa yo'q. Faqat injiqligi o'xshashroq-a. Shuning uchun bemalol o'ynab beramiz. Demak, qishloqda ko'p ishlarni amalga oshirgansiz-a. Non yopgan bo'lsangiz kerak tandirga. Sigir sog'gansiz. Sigir sog'dim. Qani ular haqida? Ko'chalarni ertalabdan sipirgansiz, o'z oldingizda mamnaqi ish qilmagansiz. Ana hayotingizda qilmagan ishni qishloqda borib o'sha filmda qilgansiz. Filmda qilgan. Qani eslaydi? Nimalar deyapsiz? Birinchi o'sha issiq juda. Oliftaxonlar juda ham qiynaladi, ayniqsa quyoshda. Quyosh ham menga qarshi chiqqanda. Qiynalsin shu qizdi. Xo'sh, nima ishlarni qildingiz? Qani sanaylik. Nima ishlar qildim? Mashinada tikish. O'zi tikishni bilmasdingiz. Tikishdan umuman xabarim yo'q. Sigirni yoniga yaqinlashib ko'rmaganman hali. Umuman. Lekin sog'dingiz-a? Birinchi marta filmda sog'dim. Jizzaxda. O'sha epizodlar yaxshi chiqqan ekan, qo'rqqanim bilan. Tepib olmadimi, tepib olmadimi? Endi do'stlar bir-biri bilan yaxshi chiqishadi. O'zini chiqarib baqirib berdi. O'zi qo'rqib yoniga yaqinlashyapman. O'tirib sog'ishim kerak. Zo'rg'a boryapman, boryapman. Endi o'tirgan baqira olsa bo'ladimi? Cherak qo'limdan tushib yugurib ketdim. Ko'rdingizmi, qarang, qishloqda yashayotgan ayollarning qizlari qanchalik mehnatkashligini, qo'lidan hamma narsa keladi. Ham nechta tindiradi-ya, bor bo'ling, yonimizda bo'lganingizda bir quchoqlab bag'rimga bosib qo'yardi. Keling, improvisatsiya qilamiz. Faraz qilamiz. Oliftaxon hozir uchrashuvga chiqqan. Mana sizga kuyov va Oliftaxon hozir bolaga, bo'lajak turmush o'rtog'iga eng yaxshi xislatlarini ko'pirtirib bo'lsa ham mayli, aytib berish kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Charchamayapsizmi? Bo'ladi, rahmat. Ha. Uydagilar siz bilan gaplashishimni aytdilar. Ha, menga ham aytdilar. Ha. Boshqacha bo'larga. Haligi bilasizmi? Uyda hamma ishni men qilaman. Non yopaman, tandirda. Ha. Hamma ovqatlarni bilaman. Ya'ni xamirli ovqatlar deysizmi, shirinliklar, salatlar, hammasini. Osh bilasizmi? Oshni ham bilaman. Yaxshi. Ertalab o'z kam uxlayman menchi. To'rda uyg'onib olaman. Payt ana xo'rozimiz uxlayotgan bo'ladi. To'rda uyg'onib nima qilasiz? Ha, uni men uyg'otaman. Ha, xo'rozlar uyg'otib keyin. Ha, yaxshi. Ko'chalarni supuraman. Faqat o'zimizni joy emas, qo'shnilarnikini ham supurib chiqaman. Borib. Butun mahallani. Voy. Hamma shuning uchun meni yaxshi ko'radi mahallada. Instagram. Ko'p kitoblar o'qiyman. Instagramga kirasizmi? Vau. Yo, bilmadim. Kitob o'qiysizmi? Juda ko'p kitob o'qiyman. Bo'sh vaqtim bo'lmasa faqat kitob o'qiyman. Zeriksam ham kitob o'qiyman. Ishlari kim qiladi unda? Ishlarni qilib, hamma narsani joy-joyiga qo'yib olgan ekan, faqat kitob o'qiyman. Kechqurun 12 dan 4 gacha kitob o'qib, ertalab turib chiqib ketasiz, uxlash yo'q. Shunaqa endi. Oz to'xtatmaganimizda. O'zim ishonmadilar. O'zim to'xtatmagan Avromovich yoningizga o'tirib, rostdanmi? Ay seni. Rost bunaqa qiz ko'rmaganman deb. Qoraqalpoqda kiyovlarni qanday qabul qilishadi? Yo'q, o'zlari ham ishonmadilar. Bosh qoldingizmi? Ko'zlar bunaqa aldash bo'lmagan. Endi boshqacharoq qilamiz. Endi Oliftaxon sal ochilmadi-da, negadir obrazi ochilmadi. Keling, ozgina o'zgartiramiz. Ya'ni siz bo'lajak turmush o'rtog'ingizga shartlaringizni aytishingiz kerak bo'ladi. Demak, Oliftaxon uchrashuvda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Buncha kech qolasiz. Men nima, bekorchimanmi sizga? Yo'q, men 5 daqiqa uzr agar. 5 daqiqa bu. Men vaqtim qimmat, bilasizmisiz? O'zi oyim aytgan. Qanchasi men bilan gaplashaman deb, uchrashaman deb hozir ovora. Siz kech qolib yurishingizni qarang. Biroq hisob keldingizmi? Endi kech qolganingizga yarasha. Bilasizmi, endi haqiqiy muhabbat to'ydan keyin deyishadi-ku, shunga to'ydan keyin hammasini degandek. Ha. Bugun sal ko'p gapiravos juda hamchi. Xullas, oila qurar ekanmiz. Menga bitta mashina bo'lsa, chiroyli qizil rangidan bo'ladi. Keyin to'ydan keyin sayohatga ketamiz. Istanbulgami? Mayli. Birinchi Istanbulga borib kelamiz. iPhone, mayli iPhone keyinroq beras, hozir o'zimda bor. Keyinroq yangisi 14 chiqsa, 14 ni olib berasiz.
to'y qilamizmi yoki kichkina kam xarjroq qilib, nima deysiz fikriga? Tayvanda qilamiz, bo'ladimi? Tayvanda. Dengiz bo'yida. Suvlar, bu yoqdan chiroqlar tepadan. Turkiyadan qo'shiqchilar keladi, O'zbekistondan o'zimizdan albatta bo'lishi shart, Munisa Rizayeva, Rayhon, keyin Jennifer Lopez kelsa. Yulduz Usmonova, mayli. Ularsiz to'y o'tmaydi. O'zi ertalab necha turasiz, ovqatli qilishni bilasizmi? Mayli, xo'p, hammasi ko'ndik deylik. Sizga ham ovqat qilib, buyurtma beramiz. Bo'ldi. 5 minutda uyga olib qo'yadi. Demak, undan ovqat qilmaysiz. Vaqtim yo'q men ovqat qilishga. Ertalab men uyg'otib og'ri bo'lmayman. O'zingiz kiyinib, to'g'rilanib, ovqatlanib ishga ketavering. Men o'zim xohlagan vaqtimda uyg'onib, abetlarda, tushlik vaqtlarida turasiz. Ha, abetdan keyin do'konalar bilan abet qilishga chiqaman-da, o'sha payt abetda 12-larda tursam, ular qaqras birlarga bo'shaydi. Oila qurganimizdan keyin farzandli bo'lsak, mabodo endi xudo xohlasa farzandli bo'lsa, o'zingiz tarbiya berasizmi axir? Shartmi? Enaga bor hozir, ko'p-ku, ay. Shu ham problema endi sizga. Chetdan ko'ryapman. Oy sen ham yaxshi qiz chiqadi. Yaxshi turmush o'rtasida. Abroqo'cha tillab qo'rqib, peshonalaridan ter oqib, boyga qiz yaxshiroq edi, faqat pulni hisobladim men. 20 ming, 30 ming. To'y qayerda ekan? To'y Tailandda 150 ming AQSh dollari ketdi. Yaxshi ham bu rol edi. Aysenem unaqa qiz emas. Birinchi qiz o'zi original Aysenem. Lekin o'sha original Aysenemga o'zlari ham ishonmadilar. O'zi ham qo'rqib ketdi. Ko'zlari pirpiramasdan yolg'on gapirdi. Yaxshi rol ijro qilgan. O'sha Oliftaxon serialida hamda Meros serialida tarixiy obrazni gavdalantirgansiz. Ijodiy muvaffaqiyat tilab qolamiz. Juda ham yaxshi, samimiy suhbat bo'lyapti. Keling, biz sizga blitz savollarni tayyorlab qo'ygan edik. Mana shu blitz savollarni hozir tezda londa aniq qilib javob berishingiz kerak bo'ladi. Birma-bir o'qib beramiz. Tezroq va aniq javob berishlar kerak, to'g'rimi? Birinchi bo'lib ishlab topgan pulingiz qancha va nima qilgansiz? Eng birinchisimi? Uni oyimga beryapman. Ha, birinchisi. Qoyilda, yaxshi. Davom etamiz. Maktabda eng ko'p sizga xat yozgan bola. Oy, juda ko'p keladi. Eng ko'p umuman tinimsiz, bezor qilib yuborgan bola, oxiri tegaman deb yuborishga sal qo'ygan bo'lgan qiz. Mana hattoki tanimaydigan kurslardan ham bolalardan ham kelardi. Ko'pchidan. Eng birinchi muvaffaqiyatingiz. Eng birinchi muvaffaqiyat o'qishga kirganim. Yaxshi. O'zingizga eng ko'p beradigan savolingiz nima? Bugun qanaqa yaxshi narsa o'rganding? Ha. San'atda kim bilan urushgansiz? San'atda hali hech kim bilan urushmaganman. Urushmang. Bir kunda uyali aloqangiz, ya'ni telefoningizga qancha vaqt ajratasiz? 2-3 soat. 3 soat oralig'ida. Faqatgina Aysenem Yusupov biladigan 3 ta fakt. Faqatgina u biladi, hech kim bilmaydi. Ko'pchilik oldida yig'lamayman. Ko'pchilik meni siz aytgandaqa qo'lidan hech qanaqa ish kelmaydi, buni Oliftaxon deb o'yladi, ya'ni. Ko'pchilik chunki savol berishadi, siz haqiqatdan ovqat qilishni bilasizmi? Bilmaslik mumkin. Go'yoki bir anu o'zga sayyoralikka bergan savolda, bilasizmi? Ovqat qilishni bilaman. Boyagi uchrashuvga chiqqan birinchi qiz o'zimman deng. Ha, hammasini bilaman. Yaxshi, uchinchisi? Uchinchisi ko'pchilik ot bilan shug'ullanishim, ot mashg'uloti bilan shug'ullanishim bilishmaydi. Ya'ni ot bilan shug'ullanish. Ot bilan. Ot sporti bilan. Ot sporti. Qoyil, men ham bilmasdim. Nafaqat siz hamma bilmasdi. Onajoningizga so'nggi bor qachon, ya'ni oxirgi marta sizni yaxshi ko'raman deb aytdingiz? Oy, qachon? Ko'p bir paytlar ish bilan band bo'lib, hatto bir kun, ikki kun gaplashmay qolaman, telefon qilmay qolaman. O'zimdan xafa bo'lib ketaman juda ham. Ish hech qachon tugamaydi. Men birinchi navbatda oilamni. Har doim oilam birinchi o'rinda, mana onam, singlim, akalarim bo'lib kelishgan. Xo'p, qachon so'nggi marotaba sizni yaxshi ko'raman dedingiz? Oxirgi martami? Ancha oldim. Keling, mana shu daqiqani o'zida Aysenem onajoningizga qo'ng'iroq qiladi. Hozirning o'zida hammani ko'z o'ngida onajoningizga yaxshi ko'rishini aytadi. Hozirmi? Bo'ladimi? Telefoningiz qani? Nariyada. Xo'sh, mana telefoningiz. Ko'tararmikinlar? Ko'taradilar. Faqat qo'rqib ketmasinlar. Ko'tararmikin? Bemalol bo'ldi. Onajoningizni yaxshi ko'rishingizni. Chunki shaxsan men ham qanaqadir farzandni
ona bilan birgalikda qandaydir masofa bo'ladi, uyat bo'ladimi, onajonimga yaxshi ko'rishimni ayta olmayman. Ano, mehrim oshib ketsa ham uyalaman. Uyalasiz. Lekin bu o'ylaysizki, ko'proq qizlarda osonroq kechadi deb o'ylaysiz. Qizlar onajonasiga iltimos, sizni yaxshi ko'raman deb aytish osonroq deb tuyuladi aslida. Hozir ko'ramiz. Hozir ko'ramiz. Hozir ko'ramiz. Alo? Mama? Oyi. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, men ishim o'tirman, davomingizni yaxshimisan? Ha, yaxshiman, rahmat. Juda ham yaxshi. Sizni sog'indim. Sizni juda yaxshi ko'raman. Sog'indim, men ham seni yaxshi ko'raman, bolam. Tasavvur. Sog'ingda yaxshi narsalar bo'lsin. Yeringa ravoj bersin. Sulug' qizim, aql qizim. Turun deb. Xo'poy, yaxshimisiz? Sabr. Yaxshi. Ana, azizlar, bu vaqtni, bunaqa hissiyotni, mana shu daqiqalarni kechiktirmang. Hoziroq onajoningiz yoningizda bo'lsa, onajoningizni bag'ringizga bos, onajon sizni yaxshi ko'raman deng. Ota-onangizni sevishingizni ayting. Yoki bo'lmasa, uzoqda bo'lsangiz, birgina qo'ng'iroq qilib, onajon sizni yaxshi ko'raman degan so'zni aytib qo'ying. Hozir ayni vaqti, to'g'rimi? Ayniqsa erta tongdan, o'g'limni ko'rgandan keyin erta tongdan onajonlarimiz qanchalik xursand bo'lib ketishadi. Mana, hozir buni isboti bo'ldi. Lekin Aysen ham haqiqatan onajonisini yaxshi ko'rar ekan, hozir ko'zida ko'z yosh turibdi. Agarda o'sha qizil tugmachani bosmaganida aniq yig'lab olardi. Hozir juda qoldi. Keldi, mana shu yerga qaytib ketdi. Mayli, rahmat dedim keyin. To'g'ri. Rahmat. Onajoningizni juda ham yaxshi ko'rar ekansiz. Men ham aytib qo'y, onajon, men ham sizni juda ham yaxshi ko'raman. Onajon, men ham sizni yaxshi ko'raman. Vaqtimizga sog' bo'ling. Ana, onajonlarimizga boriga shukr. Ular uchun mana bu qarsaklar, umringiz uzoq bo'lsin. Har doim farzandlar, nabiralar, evara chevaralar rohatini ko'rib yuring. Sizlar borsiz, biz mag'rur bo'lib yuramiz, kerilib yuramiz, to'g'rimi? Xursand bo'lib yuramiz. Rahmat. Tashrif uchun tashakkur, Aysen. Juda ham samimiy suhbat bo'ldi, kayfiyatimiz ko'tarildi. To'g'risi maza qildik. Albatta. To'g'rimi? Ijodingizga parvoz tilaymiz. Hamisha o'ylagan niyatlaringizga, maqsadlaringizga yetishingizga tilakdoshmiz. Yangi yil sizga baxt, omad, sog'lik, quvonch olib kelsin. Hamisha harakatdan to'xtamang. Rahmat sizlarga ham. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Rahmat. Qo'shganimdan xursandman. Rahmat, tashakkur. Rahmat. Samimiy tabassumingizga ko'z tegmasin. Azizlar, vaqt oliy hakam deyishadi. Afsuski, mana shu daqiqada ko'rsatuvimizni yakunlashimiz kerak. Bir donishmand sevgi, qashshoqlik va tish og'rig'idan boshqa hamma narsaga davo degan ekan Abroh aka. Albatta, albatta. Shunday ekan, hamisha sevib, sevilib yuring azizlar. Bu hayotda faqatgina yaxshilik, mehr, muhabbat qoladi. Yaqinda bitta gap o'qib qoldim. Rus tilida, hozir o'zbekchasini aytib beraman. Qayerda sevgi, mehr, muhabbat bo'lsa, o'sha joyda xato bo'ladi. Qayerda sevgi, muhabbat bo'lmasa, hamma xato o'sha yerda bo'ladi. Bekorga shoirimizdan Muhammad Yusuf aytmaganlar, mehr qolar, muhabbat qolar deb. Men bu xislatlarga juda alohida e'tibor beraman. Samimiylik, mehrga, boya ham aytdim, do'stlikka. Shuning uchun barchaga mehr, muhabbat, go'zallik tilab qolaman. Sog' bo'linglar. Ey rahmat. Siz ham har doim go'zal bo'lib yuring, xursand bo'lib yuring. Katta-katta rollarni ijro qilib, yurtimizdagi, O'zbekistonimizdagi, dunyodagi eng zo'r aktrisalar qatorida bo'lishingizni tilab qolamiz. Rahmat. Rahmat. Samimiy tabassumingizga ko'z tegmasin, chiroyingizga ham ko'z tegmasin. Rahmat. Azizlar, ko'rsatuvimiz to'g'risidagi fikr va mulohazalaringizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarga yozib qoldirishni unutmang. Sizning fikringiz, sizning e'tiboringiz, sizning mehringiz biz uchun baxt. Albatta, azizlar, unutmang, har bir kuningiz muhim kun. Ko'rsatuvimizni xushovoz xonanda Mohira Asadova ijrosidagi go'zal tarona bilan yakunlaymiz. Yana omon-omon kunlarda, omon-omon tonglarda, omon-omon ko'rsatuv bilan ko'rishguncha omon bo'ling azizlar. Salomat bo'ling.